Qirg'iziston maktablarida dinshunoslik o'qitila boshlandi. Rasmiylar bu bilan yoshlarni turli radikal oqimlardan himoya qilishmoqchi. Taralish, taratilishi bugungi qo'vomdik turmushimizga o'ta tereng jayilib ketgan dindik oqimlar, dindik konfessiyalar jo'nida har turkun ma'lumotlar, har qanday ma'lumot bulatlarida boshqacha berilib yuradi. Ayni damda nafaqat islom, balki boshqa dinlar ham o'rgatiladi. O'qituvchilarning diniy ko'zqarashini qalbtandiruv, boshqa dinlarga bo'lgan sevgi-hurmat muomilasini tuzuv, Qirg'iziston o'zi ko'p ulutli bo'lgandiqdan, ko'p dindiy ellar yashagandiqdan, kelajakda o'nishimiz uchun bizda dinga to'g'ri ko'zqarashda bo'lishimiz kerak. Markaziy Osiyo maktablarida dinshunoslik deyarli o'rgatilmaydi va u bahs talab. Ba'zilar faqat islom dinini o'rgatish zarur deyishadi. Boshqalar esa bolalar barcha dinlarni xolis o'rganishlari muhim degan fikrda.